2017-ci 2021-ci yillərdə əhaliyə onkologik yordam verişini yenə də rivojlandırışqə dövlət büdcəsindən 32 milyard 500 milyon som, şuningdek xalqaro maliyyə institutlarının 144.1 milyon dollarlik kreditləri və grantlar yönəltilməsi gözə tutulmoqda. Buning nəticəsində profilaktika, diagnostika, davolaş işləri kengəyədi. Bu rejalar prezidentin 2017-ci il 4-ci apreldəki qərarı ilə belgilənən idi. Xoş, ötən 1 ilə yaxın vaxt davamında bu vəzifələr qancalik amalğa aşırıldı? Bu savolğa Milli Mətbuat Mərkəzi Respublika ixtisoslashtirilgan onkologiya va radiologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi xodimlari bilan uchrashuvda javob berildi. Onkologiya xizmatini tubdan takomillashtirish, xavfli o'sma kasalliklarining oldini olib, tashxis qo'yish va davolash bo'yicha mavjud muammolarni bartaraf etish eng avvalo Respublika ixtisoslashtirilgan onkologiya va radiologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazining shakllantirilishi bilan boshlandi. Markaz rahbari Mirzaqolib Tillashayevning fikricha, qisqa vaqt ichida hududlardagi 15 ta onkologiya dispanseri Respublika ixtisoslashtirilgan onkologiya va radiologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazining filiallariga aylantirildi va onkologik kasalliklar diagnostikasi hamda davolash standartları, klinik protokollar ishlab chiqilib tasdiqlandi. Yana bir yangilik saraton profilaktikasi markazining tashkil etilgani bo'ldi. Uning asosiy faoliyat yo'nalishi kasallikning epidemiologiyasi va xavfli o'smalar rivojlanishining molekulyar mexanizmi sohasida ilmiy tadqiqotlar olib borishidir. Undan tashqari bizning markaz saraton profilaktika markazi tashkil qilingan. Bu ilgari hech qachon bo'lmagan. Birinchi navbatda bu screening tadqiqotlari, kanser registri, profilaktika bo'limi tashkil etgan. 6 ta bo'lim tashkil etilgan, 15 ta shtat ajratilgan. Bizda asosan 5 ta mana bez saratoni bachadan bo'yni qizil o'ngach, meda saraton va kolorektal raki bo'yicha biz programma tuzganmiz, bu yildan ishlashga tushdik. Bizani markazga faqat mana bu yildan martdan boshlab faqat order bilan keladi. Lekin viloyat onkologiya klinikasiga, rayonlarga faqat yo'llanma asosida bemorlar gestalizatsiya bo'ladi. Men aytishim kerak, onkologik bemorlar hammasi bepul davolanadi. Yana shuni qo'shimcha qilish kerakki, prezident qarori asosida onkologiya muassasalarini dori vositalari bilan ta'minlash uchun ajratiladigan mablag' miqdori keskin oshirildi va yiliga 5,5 million AQSh dollari qiymatida etib belgilandi. O'z taqdimoti davomida shuningdek markaz rahbari Mirzaqolib Tillashayev yaqin istiqbolda markaz va uning filiallariga jalb qilinadigan tibbiy uskunalar haqida ham ma'lumot berdi. Xususan respublika bo'yicha 11 ta gamma terapevtik va 7 ta braxiterapevtik uskuna o'rnatildi. Onkologiya muassasalari MRT gipertermiya, PET tomografiya, Da Vinci robot uskunasi, antigrafik kompleks kabi eng zamonaviy tashxislash va davolash uskunalari bilan jihozlanadi. Bundan tashqari, sut bezi saratoni skriningi o'tkazish uchun 13 ta mobil va 16 ta statsionar mamografik uskuna xarid qilinishi ham ko'zda tutilgan. Diagnostika qancha yuqori bo'lsa, Amerikadagi, Koreyadagi, Yevropadagi bo'lsa, qancha shu apparatlar ko'p bo'lsa, ultrazvuk apparatlar, peshobni tekshiradiganlar bo'lsa, ana o'shanda kasallik boshlang'ich bosqichda aniqlanib bo'ladi. Xudo xolisa 3-4 yil, 5 yilda bu diagnostika yaxshilanadi. Albatta, bu borada ko'zlangan yuksak natijalarga erishish uchun tibbiyot xodimlari zimmalariga yuklangan vazifalarni vijdonan halol bajarishlari, fidoyilikni faoliyatning asosiy mezoniga aylantirishlari lozim.